Rahmat, duganamning jigiti. Sen shunday anolar berib tur. Nima edi? Shirinliklar berib tur. U uyga kirgizolmay mening uyimga tashlab ketsin. Rahmat, duganam jigiti. Endi bu safar kelayotganingda har doimgidek bitta shirinlik emas, oldiga kolama, pepsima, iloji bo'lsa Fusti qo'sh. Baribir uyga kirgizolmaydi. Uni uydagilar kim olib keldi deydi. Undan ko'ra sen olib kel, men jeb beraman sizlarni. Gul olib kelsang ham o'zi, gul olib kelsang ham menga beradi. Iloyim ulabonda to'ylaring bo'lib ketsin. Amin. Rahmat, duganamning jigiti. Rahmat, duganamning jigiti. Sen shunday anolar berib tur. Nima edi? Shirinliklar berib tur. U uyga kirgizolmay mening uyimga tashlab ketsin. Rahmat, duganam jigiti. Endi bu safar kelayotganingda har doimgidek bitta shirinlik emas, oldiga kolama, pepsima, iloji bo'lsa Fusti qo'sh. Baribir uyga kirgizolmaydi. Uni uydagilar kim olib keldi deydi. Undan ko'ra sen olib kel, men jeb beraman sizlarni. Gul olib kelsang ham o'zi, gul olib kelsang ham menga beradi. Iloyim ulabonda to'ylaring bo'lib ketsin. Amin. Rahmat, duganam jigiti.